Salom, salom do'stlar. Sizlar bilan Uzuba Hacker guruhi. Bugun sizlar bilan Minecraft o'yinini yana bir bor mazza qilib o'ynadirsizlar o'ynaymiz. O'tgan safar unchalik kuchaymadik. Xuddi shu uyda bitta tomini yopib chiroyli qilgan edik, xolos. Endi mana bugun ko'ryapsizlar, xuddi shunchalik qildik. Bu eslatib o'taman, survival modeli. Puli ko'p model emas, survival, creative emas. Mana har bitta uylarga o'zimiz kirib o'tamiz va yana men yolg'iz emas, mana sherigim. Uzubi Games ham bor, mana u. Salom, salom do'stlar. Sizlar bilan Uzubi Games kanali. Bugungi roligimizda Minecraft o'yinini o'ynab, mazza qilib yotib, darslar davom ettirib o'tiramiz deb bo'lmasa boshladik. Do'stlar, men bir marta Minecraft o'yinini chiqargandim. Xuddi shu anaqada chiqaruvdi. Chiqarsam uncha yo'q, 7 28 29 lar ko'p ketdi. Sizlarga rahmat do'stlar. Mana endi hozir Minecraft o'yinini ashi davomini chiqaryapman. Mana endi boyib ketdi. Endi boshladik deb chiqaruvdim. O'tgan o'yinda bu yil bu safar boyib ketdi vashi yana. Odamlar ham qo'yib yubordi. Savdogarlar bu aldi deb bizni bular. Yana ikkinchi etaj, yana ko'rasizlar, basen ham qurishimiz kerak. Basen ham quraylik. Mana do'stlar, pul yuyib o'rnagansizlar desanglar adasizlar. Buni o'zimiz mehnat qilib 2 kunlik uflami qurdi. Hozir men buni hammasini yuvini cho'tki qilib ochib ko'rsatib chiqaman sizlarga. Mana. Mana bu ko'rasizlar, shu daraxtlarni hammasini o'zim ekkanman, o'zim qo'lim bilan. Bu bola shuni qilgan xolos. Men uyni ham o'zim yopdim, buni ikkinchi uydan o'zim yopganman. Asosan biz kuch birlikda do'stlar, mazza qilib o'ynaymiz, mana ko'ryapsizlar. Mana do'stlar, mashina. Biz mashina men qurdim, men ekdim endi mana suvashik kichu. Qilib mana do'stlar, hamma o'zi. Shu odamlarni yo'qotib yuborsangiz. Do'stlar, 30 ta laykdan keyin. Nima, yangi narsa kelibdi? Tog'li hududlarni. Nima kelibdi? Voy, mana bu narsa. Uchadigan narsami? Nima u? Voy, mana. Bu nimaligini bilmaymiz. Chatga yozinglar, nimaligini bilsanglar. Mana, vashi uyi qochib beraysiz odamga. Mana. Chotki va shixlotki qilib qurganmiz uyda. Biroq buna uy quramiz. Havas ham qilolmaydi buna. O'lyapti. O'ldi bitta. Chotki mana vashi easy qilib uy qurdik. Yo'qsa layk bosinglar. 30 ta laykdan keyin bu effektni davomini chiqardi do'stlar. Dolas 30 ta laykdan keyin bu Big City yo'q ketadi. Kluch. Kluch to'ldi. Va ochib yubordi. Do'stlar, mana endi yopamiz. Qushlar kerak, qurasa. Qilish berdi, oltin qilich. Mana hozir nima pulini yipakanu, puli yipakanu demaylar. O'zimiz atay pulini yip qildik. Atay puli yipakan deb o'ylamanglar. U te ko'rsatgani mana. Nima pulini yip qildik? Uylarni ko'rsatgan atay qildi. Mana ko'rsat, uni kelishligi uman pulini yip qilmaslikka. Ana pulini mashina yip qildim xolos, mana Minecraft'ga 28 ta 29 ta layklar bosdingiz, sizlarga rahmat. Uyga alishtima qurmadik, bu yerga nimadir qo'ramiz udik. Mana do'stlar. Vashi chotki, vashi flotki. Bo'ldi mana uy. Yoqqan bo'lsa layk bosing, yoqmagan bo'lsa dislayk bosing. Sizlar bilan har doimgide Uzubi Games kanali bo'ldi va Hacker Uzubi Hacker kanali bo'ldi. Do'stlar, albatta layk va obuna. Agarda kanalimda yangi kelgan bo'lsanglar, obuna tushib bosing, bosib qo'ying va layk tugmasini ham bosishni unutmang. Kommentariya yozing, kommentariyaga zo'r deb yozing va oxirgi iltimosim qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying do'stlar, iltimos sizlardan. Mana Minecraft o'yinini mazza qilib o'ynadik sizlar bilan. Endi xayrlashamiz degan umidamiz. Do'stlar, bu reklama edi. Xayr do'stlar. Sizlar bilan Uzubi Hacker guruhi. Va Uzubi Games.